Mazkur kompleks tadbirlari harbiy texnika va qurol asahalarini yuqori jangavorlik shaylik darajasida ushlab turish hamda ob-havoning sovuq sharoitida foydalanishga hozirlash uchun o'tkazildi. Ta'kidlash joizki, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati o'lkamizning shimoliy g'arbiy tomonida joylashgani bois, qishning sovuq kunlarida bu yerda ertaroq kelishi kutiladi. Shu uchun Nukus va Urganch garnizonlarida joylashgan harbiy qismlarda jangavor va harbiy texnika hamda qurol-yarog'lar yozgi mavsumdan qishki mavsumdan foydalanish uchun hozirlash boshqa harbiy okruglarga qaraganda oldin boshlanadi. Nukus garnizonidagi harbiy qismlarning birida qurol-yarog' va harbiy texnikalarni mavsumiy foydalanish rejimiga o'tkazish bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Mashg'ulotda shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov, okrug qo'mondonligi hamda Nukus va Urganch garnizonlaridagi harbiy qismlarning harbiy xizmatchilari ishtirok etdi. Tadbirda harbiy texnika va qurol asahalarining jangovar shayligini ta'minlash, ularni soz holatda saqlashda ko'rsatilayotgan texnik xizmatlarning ahamiyati kattaligi ta'kidlandi. Har bir komandir, har bir harbiy xizmatchi o'ziga biriktirilgan qurol-yarog' va harbiy texnikaning soz va shayligi uchun mas'ul ekanligi eslatildi. Harbiy texnikalarni hozirgi kunda mana ko'ryapmiz, havo hamma kun oldin harbiy qismlarga ko'rgazmali mashg'ulotni tashkil etish uchun harbiy qismning jangovar va harbiy texnikalarini saqlash parkida 8 ta o'quv joyi va 24 ta o'quv nuqtalari tashkil etildi. U yerda jangovar mashina, tank, zirhli transportyor, zenit artilleriya qurilmalari, maxsus texnika, qurol-yarog' va boshqa texnikalarni qishki sharoitda foydalanish rejimiga o'tkazish ishlarining mohiyati, texnika xavfsizligi qoidalariga rioya etish, tashkil etilgan postlarda samarali va sifatli ish olib borish, qurol-yarog' va texnikani ob-havoning harorati past sharoitlarda ishlatish qoidalari, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha mutaxassislar tomonidan yo'riqnomalar berildi. Texnikalarga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ko'rgazmali tarzda ishlar namoyish etildi. Mazkur tadbirlarni bajarishda texnologik xaritalarga ko'ra harbiy qismlardagi texnikalarda sovutish suyuqliklarini almashtiriladi. Harbiy jangovar mashina agregat va tugunlari tekshiriladi. Filtrlari tozalash va almashtirish ishlari o'tkaziladi. Yoqilg'i moylash ashyolar yangisiga almashtiriladi. Elektr va aloqa jihozlarining soziga nazoratdan o'tkaziladi. Mustaqilligimizning 30 yilligi bayrami arafasida kapital ta'mirlanib, zarur asbob va uskunalar bilan jihozlangan texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash tarmog'i texnika va qurol asahalarga sifatli texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlash ishlarini olib borish, ularni doim soz va jangovar shay holatda saqlash uchun xizmat qiladi. Zamonaviy dastgoh va agregatlar bilan jihozlangan ushbu obyektda moylash ishlarini amalga oshirish, filtrlar va havo kassetalarini yuvish va moylash stabilizatorlar, tungi moslamalar, elektr jihozlari va nazorat o'lchov asboblarini tekshirish postlari yaratildi. Shuningdek, montaj, demontaj agregatlarini joriy ta'mirlash, chilangarlik elektrogaz payvandlash, temirchilik elektr jihozlariga xizmat ko'rsatish, yonilg'i apparatlari va tentlarini ta'mirlash hamda bo'yoqlash kabi o'nlab ishchi joylari yaratildi. Shimoliy g'arbiy harbiy okrugda bugungi kunda qurol asaha va harbiy texnikalarni qishki mavsumga o'tkazish bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulot tashkillashtirildi. Ushbu mashg'ulotlarni olib borishdan asosiy maqsad texnikalarni o'sha qish sharoitida foydalanishda va jangovar shayligini oshirish bo'yicha ishlarni ko'rgazma qilib shaxs tarkibga biz namoyish etdik. Bundan tashqari qurol asahalarni va texnikalarni qishki sharoitda foydalanish sifatli o'tkazish maqsadida ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish tarmog'ini ishga tushirdik. Ushbu tarmoqda barcha texnikalarga hamda qurol asahalarga xizmat ko'rsatish bo'yicha barcha uskunalar bilan jihozlangan harbiy okrugda bor mavjud harbiy qismlar, muassasalar ushbu texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash tarmog'ida bir oy davomida mana shu yerda xizmat ko'rsatishi imkoniyati bo'ladi. Harbiy xizmatchilarga endilikda mazkur tarmoqda texnik xizmat ko'rsatish va ta'minlash ishlarini olib borishga barcha qulayliklar yaratildi.